efirde milyon üçün soyla ko'rsatuv. Albatta, albatta, hammaga qiziq. Hozir kim ishtirok etar ekan deb Jahongir Fozilxonov. Tanishlar. Tinchmi? Bilasizmi, million uchun so'yla degan ko'rsatuvda? Aha. Yutsangiz millionga ega bo'lasiz. Qog'ozmi million ko'kidada, to'g'rimi? Biz kimni bo'ylayapsiz, kanishni so'mda. Agar ko'kida bo'lganimda biznes qorardim-da, ani popkorn, popkorn bodroq, qurt-purt qorardim. Endi so'makan unga ham vrodi kinosi bo'ladi. Million so'mga. Prinsip klipam olamiz ketidan. Qarsagilar, boshlaymiz ko'rsatuvni. Davom. Hop, birinchi savolga o'tamiz azizlar. Yoshlarning eng mashhur guruhi qaysi? Bojalar. Ey, variantni o'qib oling. Ha, bu yerda variant bormi? Ey, to'g'ri. A variant. Bojalar. Afruz A variant. Variantni o'qib oling, oxirigacha eshiting. B variant. Bojalar. Bolalar B variant. Eshiting, odamlar ham shoshasiz. C variant albatta bu Via Marokkan. D variant Benom. Bu yerda bojalar varianti yo'q. Yo'qmi bu yerda? Qarang, o'qishni bilasizmi, yo'q u. Bojalar, bolalar. Gruppa bolalar. Nimaga? B B ga yaqinga o'shangan. Endi ukam bojalar, bolalarni tushunsam, yaqin deb bir-biriga. To'g'ri javob bolalar edi. Men bilaman ukam. Keyingi savolimiz azizlar, suvning formulasi nima? Kimyoga oid savolda bu, Jahon aka. Tak, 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 tak. Men o'qiganman-da. Men variant o'qiyman. A variant H2O, B variant F2O, C variant C2O, hamda D variant Q2O. Voy, menda kiyotdi deb bor, men o'z tilimda turibdi deb ekan, men hozir aytaman yuqorida, men fizika yaxshi o'qiganman-da, bilishim kerak buni. Fizika emas, kimyo bu. Baya qarang. Qanday farqi bor? Baya qarang, sizda do'stimga qo'ng'iroq, zaldan yordam bor. Foydalansam bo'ladimi? Bemalol. Alo. Alo. Jo'no? O, qara 15 ga to'y olding? Oldim. Ha, yaxshi bo'pti, davom. Baya qarang. Ha. Nima bu, kontaktingizda boshqa odam yo'q? Menda faqat jo'lon bor ukam, boshqa odam yo'q. Ha, javob bilmasa ekanlarmi? U faqat to'yi qaysi chislodagini biladi, bo'ldi, boshqa narsa bilmaydi ukam. Zaldan yordam olasizmi? Mayli, shunaqa qilinglar. Qaysi variant? So'ray, mana Shahlo opam tanisangiz kerak siz. Yo'q, bormi, bilasanmi, men Shahlo bilan ko'p ishlaganman-da, u meni pastayni podstava qilib kelganda, tushunsam ukam. Men ishona olmayman, tushunsam bu yerda hozir mani aqlli odam yo'q, men boya topdim-ku, to'g'rimi? Bu yerda variant bormi? Bor. Nima variant? Fikko, qikko. Unda qashikko. Zaldan yordam bo'lmadi-ku, qashikko, qarab. Demak, qabul qilamiz, qashikko varianti edi to'g'ri javob. Rahmat. Voy, uka, jonim aytdim-ku. Keyingi savol bizda, eng chiroyli o'zbek ayol aktrisasi kim? Voy. A variant. Luiza Rasulova. B variant Asalli Shodiyeva, C variant Dilnoza Kubbayeva, D variant Zarina Nizomiddinova. Boshqa yo'q? Yo'q. Men Shahlo yo'q. Shahlo aktrisamilar. Voy, uka jonim, meni klipimda o'ynagan hamma odam aktrisa ukam. Yo'q. Men konfet ishlatmayman. Yo'q. Qanishni ukam. Davay, Shahlo qo'shinglar. Shahlo variant lekin. Hozir qanaqa qo'shaman bu yoqqa variantga? To'rtta varianta. Shahlo, qalaysan? Bitta, bitta turing. Mana variant. 5-chi variant ukam. Ha, Shahlo. Shahlo. Qo'shaymi unda? Qo'sh. Atak bu yerda o'zi eng chiroyli aktrisa Dilnoza Kubayeva edi. Uka jonim, menga qaragin, men hozir yaqinda Bog'dod degan ashulaga klip olmanda, Shahloni o'ynatyapman. Ha. Sen galamniga tortasan, uka jonim. Ha, men klipga olmoqchimisiz? Yo'q, ukam, konechno, aytdim-ku, men konfet olmayman, ukam. Unda Shahlo opa variant birinchi. Aytdim-ku, ukam. Hozir bir minut. Meni ham aynitdingiz. Hozir bir minut. Motor stop turib turdi, hozir. Yutdim nima? Ha, 1 million so'm yutdim. Aniqmi? Aniq, aniq. Alo, jona, klip olamiz, ukam, ertaga klip olamiz. Ssenariy yo'q-ku. Uka jonim, bizda klipga ham, kinoga ham ssenariy olmaganmiz. Ketidan kino uramiz, ani boyvotcha to'r uramiz. Uka jonim, rahmat, qarsangilar, ajoyib ishtirok shu.